O'zbekiston, Artyom va bu mening kanalim. Bugun biz videolar olmaymiz. Sizlarga shunchaki aytmoqchiman. Hammangizni yangi yilingiz bilan tabriklayman. Yangi yil bayramingiz qutlug' kelsin. Iltimos, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlardan shuni so'ramoqchi edim. Like atib deganday. To'ppa-to'g'ri, like ham bosib qo'yinglar. Mana ko'rib bitta archa qurdim. Archa Qorbobo bularni qurishga Minecraftda 4 kun ketdi. Mana bu archamiz. Tunchisi yonadi, tungi esa hali ancha bor. Mana bu yerda mening charam, ya'ni Ded Morozni charasi. Tinchava. Voy, biz qo'ydik. Tinchava buttik. Mayli, buzilgan bo'lsa, ana bu yerda o'tirib, mana ular sog'ib ketaman. Bolalar meni ishonchli kiyiklarim uchun. Mana bu meni uyim. To'g'ri, bu villagerlar qal'asi. Villagerlar paydo bo'lmaydigan qildim va o'zimga buni uy qilib oldim. Mana qishloqni ko'rsatishim mumkin. Bu yerda zamonimiz kechadi. Tinchava. Qani like bosamiz, obuna bo'lamiz, kanalga obuna bo'lib like bosib qo'yamiz. Chatda yozinglar, yaxshimi bo'lib turibdimi? Hammasi yaxshimi? Chatda yozinglar. Tinlaq yana ospat. Yana like bosar ekansizlar, aytishicha, hozir biz Ded Morozga aylanamiz. Bu skinni qilish yarim soat skin qildim o'ziyam. Mana. Haqiqiy Ded Morozni skini. Opa. Opa. Bu Ded Morozni kiyimlari. Qilichboz kelmay qoldi-yu, mayli. Pulay 18. Vaq. Yangi yilga bizaga nima qilishdi, aytchi? Yak patib balmay. Ana like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan men Artyon edim. Xudo xohlasa mana shunaqa yangi versiyalarda ham o'ynayman. Просто o'ynaychi meni aktivimni ko'taringlar. Menda 77 donagina obunachi, 77 dona. Shu ham obunachi hisoblanadimi? 77 dona. Bir 200 ta obunachi bo'lsin. 200 ta obunachi debman. Bir 200 ta emas, bir 200 mingta obunachimiz bo'lsa, bu boshqa gap bo'lardi. Yak patib qo'yinglar. Mana ana ko'rsam happy gazlar bor. Men Bedrock'ni eng yangi versiyasida o'ynayapman. Unda yaxshi keyin tepaga o'tib ketamiz. Xo'p. Go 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 go. Pa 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 pa. Ko'rganingizdek, Ana. Hozir archani oldiga boraylikchi, archa aktivlashgandir. Men sizlarga hali kelajakda bir ikkita uskunalar qurishni ham ko'rsataman. Bilmaydiganlar bilishi uchun. Yo, archamiz birdaniga qor bosibdi. Sal chiroyli bo'pti zato. Mana sovg'alar. Men tashlab ketganmi? Like bosinglar. Hammangizga xayr. To'g'ri, xayrlashdi oldin. Tuyani tayab Hop. qo'ydim. Tuyani tayab qo'ydim. Boshqalarga tarqatib qo'yamiz. Like bilan komment yozib, obuna bo'lib qo'yinglar. От души. Aytgancha komment yozganlarga yozgan komment menga kim agar menga komment yozib qo'ysalaring, kommentda yozib qo'ysalaring, men sizlarni kanallaringga o'tib, sizlarni kanallaringga ham obuna bo'laman. Mayli. Bo'lmasa hammaga xayr deb qolaman. Uni oldin. Qorbobojon, tirila qil qorbobo. Bo'pti, hammaga xayr. Xayrlashib qo'y. Xayrlashib. Kutdi.